Salom, keling, bugun sizga men o'zim haqimda gapirib beraman. To'g'ri, kecha video yasavdim, lekin o'sha videomda oxirida CapCut deb chiqibdi. Men sizlarga bitta sirni aytsam, aytaveraman. Va o'sha sir hozir tepaga chiqsam aytib beraman. O'sha sirni. Va o'sha sir nimaligini yoki nima haqidaligini aytib beraman. Tepaga chiqolmayapman, uzr lekin. Tepaga chiqolmayapman, uzr. Creeper portlasin, portlasin. Va o'sha nima haqidaligini aytib bermoqchiman. Bizda anaqa yo'q. Kompyuter bor, lekin kompyuter bu o'yinni ko'tara olmaydi, buziladi. Ya'ni ko'tarib ham olmaydi, buziladi. Buzilsa ham baribir ko'tara olmaydi. Chunki men aytsam mikrofon bor, lekin kompyuterda video yasa olmayman. Minecraft ham o'rnata olmayman. Chunki ko'tara olmaydi, buziladi. O'shaning uchun sizlardan ming uzr so'rayman. Ming uzr. Men videolarni telefonda olaman va o'shani CapCut'da yasayman. Bir xil videolarni esa o'zim yasayman, CapCut'da emas. CapCutsiz ham yasab ola olaman. CapCutsiz ham yasayman. Mana sizga sirim. Uzr, boshqa kompyuter yo'q. Agar men tug'ilgan kunim kelsa, menimcha kompyuter olib berishsa kerak. Nu, telefonda ham bir Minecraftlar bor, o'ynasa bo'ladi. Telefonda o'ynaydigan Minecraftlar ham bor. Va o'sha men va yana boshqalar. Qarochi, ikkinchi qism uchun obuna bo'lib qo'ying. Va bundan ham qiziqlari chiqadi. Qiz bolaligimga e'tibor bermasdan kuzataveringlar. Chunki menga PO so'kina olmayman, lekin ukam Minecrafter bo'lsa bir chichqoq bo'ladi-da. Chunki men ovozimni o'zgartirib gapiryapman. Aslida ovozim unaqa emas, men ovozimni o'zgartirmasam bunaqa bo'lmaydi ovozim. Mana sizlarga haqiqiy ovozim. Agar o'zgartirmasam, agar men ovozimni sizlar hate qilishlaring mumkin-da. Mana qaranglar, men ovozim qanaqa. Hate qilishga yaraydimi? Hali qiz intizor bo'ladi, shunchasi ozod bo'lmadi. Ozod bo'lmasmi? Shiqi-shiqi bidir-bidir qiladi shu. Men telefonda olaman-da, prosta mana kompyuterim ko'tarmaydi-da. Ko'tarsa olardim men kompyuterda. Shunday Minecraftlarning hammasi kompyuterda oladi. No, lekin men kompyuterda olmayman. Chunki aytdim-ku boya ko'tara olmaydi deb. Isn't breaking but if you don't, bitta qo'shiq aytib beraymi sizlarga? Tarjimasini qilib ko'rmanglar, hay. Kalla puka puka. Yo'q, bu emas. Yana bittasi bor edi. Echo Train. Echo Train. Koye. Ate. Mevasini ko'rmanglar. Agar mevasiga kelsanglar yoki ko'rsanglar, uyatlaring qochib ketarmish. Ko'rdimmi? Man uyatim qochmadi lekin. Вообще uyatsiz, ko'rmanglar, xo'pmi? Men ham qiziqib ko'ruvdim. Вообще yomon. Men ham qiziqib ko'ruvdim, lekin az ko'rmishim. Yana bitta qo'shiq bor edi, esimdan chiqib qoldi. If you don't, manga mana shu qo'shiq yoqadi. If you don't love me, say it, stay with me, stay with me. Please don't, please don't let me. Stay with me, cause a bit curved with green braid. Sweet with me, stay with me. Don't let recovery, stay with me, stay me. The great can breathe. If you don't love me, say it, say it. If you don't love me, say it, say it. Yana bittasi bor. Uyimni topolmayapman shu desam. Qayerga qurdim ama? Man o'lgur uyimni topolmayapman. Chaqadigan o'rgimchakmi? Yuguryapman man hozir. Voy. Uyimni topolmayapman. Kechirasizlar. Kechirmasalaring xafa bo'laman. Uyimni topolmayapman. Короче, bunda ham part 2 ga obuna bo'lib, like bosish esdan chiqmasin. Agar esdan chiqsa, men xafa bo'laman. Yana oldingi gapim, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki biz 40 ta bo'lishimiz kerak. 40 ta bo'lish juda ham orzu qilaman-da. No, bitta yana kanalim bor, u estetik bir balo. Nomini aytaymi? Aytmaganim ma'qul sizlarga. Uyalib ketaman mana shu joyda. Mana shu joyga kelsam har doim uyalib ketaman. Mana uyimni topdim. O'zim qurganman. Desam, kecha ukam bilan birga qurdik. Soat 3 gacha. Umuman uxlamadik. Keyin maktabga uyqusirab ketdik. Qalay? Sizlarga chiqaymi? Mana meni uyim ko'rsataman hozir. Такой. Bunga e'tibor bermaysizlar, e'tibor emas, ya'ni. Mana qaranglar. O'zlari tushunasizlar ularga. Minecraft o'ynaydiganlar kommentda Minecraft deb yozib qoldirsin. No, отчет berishim kerakmi desalaring, mayli, qo'yaveringlar. Men отчет ber deganim yo'q lekin. Tez bo'l. Hozir o'ynadim, bo'ldi. Nima bo'lgan? Bilmaysizlarmi? Короче, Man ko'p o'ynamoqchiman. Ya'ni man keyingi o'yinga o'taman desam. O'yinga emas, uyga. If you don't love me, stay, stay. Stay with me. Stay with me, please don't leave me away. Stay with me, across the bridge, bridge, bridge. Stay with me, don't let go away. Stay with me, across the bridge.